Nega unaqa deyapsiz? Kim qilsa ham buni bu yerda olib o'tirish ahmoqlik. Bilishimcha ayol Men sizga aytdim, bolalarni internatga topshiraylik. Dizining son bo'limida nima bo'lishini birgalikda ko'ramiz. Kechir, bu kechirim sevgi va taqdir yo'llarining kesishgani, sinib ketgan bir bog'ni tiklash haqida hikoya. Tilosa va Sherzod bir vaqtlar hammaning havas qiladigan juftligi edi. Ularning muhabbati qo'shiqlarga ilhom berar, atrofdagilarga umid ulashardi. Ammo taqdirning kutilmagan burilishlari ularni sinovdan o'tkaza boshladi. Barchasi Sherzodning o'tmishdagi sirlar oshkor bo'lishidan boshlandi. Yillar davomida yuragida yashirib kelgan haqiqatlar endi yuzaga chiqdi. Dilnosa unga butunlay ishongan bo'lsa-da, endi yer tagidan chiqib kelgan bu sirlar bilan qanday yashashni bilmasdi. Kulgu to'la uy sukunatga to'ldi. Har bir so'z shubha, har bir nigoh savolga aylandi. Sherzod izoh berishga urinardi, ammo Dilnosa quloq solmasdi. U doimiy ravishda har bir so'zni tekshirar, har bir harakatni savolga tutar edi. Bir oqshom, og'ir tortishuvdan so'ng Dilnosa kichik bir sumka yig'ib, hech kimga aytmasdan ketib qoldi. Shamol oynalarni shivirlatib eski eshiklarni qoqdi. Ularni eslatib turardi. Sherzod esa uy ichida qadamlarining ovozini eshitib, har bir nafasda pushaymonlik his qilardi. Kunlar o'tdi. U pushaymonlik ichida yashadi. Har tong shamolning shivirini eshitib, eski xotiralarni yodga oldi. Har bir eshikning qoqilishi, har bir tovush Sherzodning yuragini titratardi. U nafaqat Dilnosani, balki o'zini ham kechirishni o'rgandi. Har tong quyosh chiqqanda u oynaga qarab o'z aksini ko'rardi. Ko'zlarida pushaymonlik, yuragida umid va qayg'ular aralashgan edi. Har bir lahza unga Dilnosa bilan o'tmishdagi baxtli kunlarni eslatardi. Eng yaqin do'sti Samodil unga shunday dedi: "Ba'zan kechirish unutish emas, tushunishdir. So'z emas, amal isbot bo'ladi." Sherzod bu so'zlarni yuragiga oldi. Dilnosa oilasiga yordam berishni boshladi. Unga yaqin olgan odamlarga yaxshilik qildi. Kichik, lekin samimiy harakatlar muzlarni asta-sekin eritdi. Ular uchun har bir kun yangi imkoniyat edi. Sherzod har tong uy atrofida sayr qilar, Dilnosaning sevimli gullariga suv quyardi, kichik e'tiborlar bilan sevgisini namoyon etardi. Har oqshom u bog'da yura-yura, eski gullarni tekshirib, Dilnosaning sevimli joylarini yodlab, ularning xotirasini saqlardi. Shamol sochlarini silab o'tarkan, barglar ularning sirli his-tuyg'ularini uyg'otardi. Qushlar ularning yonida parvoz qilar, suvning shovqini tinchlik bag'ishlar edi. Ammo hammaga bu yarashuv yoqmadi. Orada ularni ajratmoqchi bo'lgan kimsalar g'iybat tarqatdi. Yolg'on gaplar, noto'g'ri xabarlar Dilnosaning qulog'iga yetdi. U yana shubhalana boshladi. Sherzod chin yurakdanmi yoki yana aldanyaptimi? Shu payt umumiy dugonalari Isro yordamga keldi. U gap so'zlarning iziga tushdi, haqiqatni aniqladi va Dilnosaga shunday dedi: "Qaroringni boshqalar berishiga yo'l qo'yma. Sherzodning amallariga qaragin, yuragingga quloq sol." Bu so'zlar Dilnosaga kuch berdi. U Sherzod bilan uchrashishga rozi bo'ldi. Ular bir paytlar eng chiroyli kunlarni o'tkazgan bog'da uchrashdi. Yengil shamol barglarni shitirlatardi,
Atrofdagi tabiat ularning sirli his-tuyg'ularini uyg'otardi. Qushlar ularning yonida parvoz qilar, suvning shovqini tinchlik bag'ishlar edi. Sherzod chin yurakdan gapirdi. Xatolarini tan oldi. Men seni yo'qotmoqchi emasman. Bir imkoniyat ber. Hammasini tiklaymiz. Dilnosa unga qaradi. Bu oson bo'lmaydi, lekin ehtimol urinib ko'rishimiz mumkin, dedi sekin. Ular qo'llarini tutishdi. Bu umid ramzi edi. Har bir qarash, har bir nafasda yangi umid mavjudligini his qildilar. Ularning ko'zlarida kechirim va sevgi aralashgan hislar aks etdi. Shamol ularning sochlarini ohista siladi. Barglar titradi. Tabiat ularning yangi boshlanishini quvontirardi. Yo'l hali oxiriga yetmagan edi. Yana sinovlar keldi. Eski yaralar ochildi. Oila ichida keskinliklar bo'ldi. Dushmanlar tinch qo'ymadi. Ular doimiy ravishda to'sqinlik qilardi. Ammo ular endi birga edi. Tinglashni, tushunishni va kichik xatolarni darhol kechirishni o'rgandilar. Dilnosa ichki kurashlaridan chiqib, har bir qarorini yuragi bilan qabul qila boshladi. Sherzod esa har tong yangi strategiya bilan uning ishonchini qaytarishga harakat qildi. Ular birga tabiat bo'ylab sayr qilar. Eski bog'dagi har bir joy ularni eslashga undar. Har bir kichik lahza sevgini mustahkamlardi. Ular ko'prik bo'ylab sayr qilar ekan, shamol barglarni silkatib, suv yuzasida o'z aksini ko'rsatardi.